Qudag'ay, Monster brend женский magazinimiz 1, 2, mana 3, buni yarmi. Tezroq kel. Monster brend мужской deb yoqqa ko'chirdik. Hozir bir restoranga xiyol ketib qolyapti. Xudo xohlasa, restoran ham tez kunda ishga tushadi. 5-aprel kuni ertalab soat 8 dan kechki soat 8 gacha Monster brendni o'zi, ya'ni Alpomishni o'zi shu yerda bo'ladi. Manaki 1 million so'm pul, yoniga hozir yana 1 million so'm qo'yaman. Kelib xarid qilgan, mana 200 mingdan лишний xarid qilganlarga o'zimni bonusim bor. Нереальный summa, balki 1 milliondir, balki 200 mingdir, balki shunday kiyinganingizni kistamdan ko'taraverarman, xudo xohlasa. Kelaverasizlar. Monster brend yangi мужской magazini женский ni yoniga ko'chirdik. Легендарный 150 mingdan 150 mingdan 90 minggacha krossovkalar. Qani легендарный. Bozorda ichida, ey, bozorda ichida 220 ming, 200 ming sotilayotgan krossovkachalar 150 ming so'm только bu Monster brend Alpomishni magazinida. Kelaveringizlar. 5-aprel kuni soat ertalab 8 dan kechki 6 gacha mana shu yerda bo'laman. Bosh oyoq sarpayzni ham men ko'tarib yuborishim mumkin. Нереальный summacha bilan bonuschasi bo'ladi. O'zim лично mana shunday olib, mana sizga, xudog'ay deb ana shu yerda o'tiraman. Mana shu yerda, xudog'ay. Bitta like bosing, maksimal mana shu videoni tarqatib yuboringizlar. Xudo xohlasa, mana yurak urib tursa borki, mana shu yoqda bank bor. Mana shu bankkacha qisib boraman. To'ylar muborak.